Трансляція вашого місця Енгельберг. Спортхол o'tog'ir vazn toifasi vakillarini kutib oladi. Bahodir Jalolov, O'zbekiston, Kamshibek Kunkabayev, Qozog'iston. Chorak final, yarim final yo'llanmasi uchun Bahodir Jalolov ekranlaringizda, kayfiyati yaxshi. Ishtiyoqi baland, jangda yaxshi harakat qilishga va g'alabaga erishishga bizning baland bo'yli, og'ir vaznli, iste'dodli bokschimiz nihoyat katta g'alabalar vaqti keldi Bahodir. Hamma narsani endi bor e'tiborni bir joyga jamlab oldinda turgan marrani zabt etish kerak. Bahodir Jalolov bugungi dasturdan o'rin olgan O'zbekiston sportchilari ishtirokidagi 9-chi jang hammamiz tushunib turman. Ekran qarshisidagi muxlislar, har bir jangni kuzatayotganlar ham bor. Bir nechtasini ko'rgan bo'lsa ham energiyasi, emotsiyalari qolmagan bo'lishi mumkin, lekin keling hammamiz kuchni bir joyga jamlaylikda endi Bahodir Jalolovni chin dildan qo'llab-quvvatlaylik. Endi bugun 9 ta jangchimiz bittadan bahs o'tkazgan bo'lsa, men mikrofon qarshisida 9 ta bahs o'tkazdim. Hammasida energiya sarflandi, ammo mana bu oxirgi jangga o'ziga yarasha zaxiralar olib qo'yilgan va ularga tayangan holda bor yuragimiz bilan ham yurtimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Uning raqibi juda ham kuchli bokschi Kamshibek Kunkabayev. Ular Osiyo chempionati finalida uchrashgan va o'shanda Bahodirning qo'li baland kelgan edi. Tabiiyki Kunkabayev ham revansh kayfiyatida. Kuchli g'alaba qozonsin. Ben McGregor boshqarib boradi ushbu jangni. Qizil formada Bahodir Jalolov. Birinchi raund boshlandi. Omad. Kunkabayev ko'rinib turibdiki, taktikani o'ylab chiqqan. Chunki eng markaziga bordi, to'xtadi, kutyapti. Qani nima bo'ladi? Bahodir birinchi yurishni qilyapti. Birinchi hujumni tashkil etdi. Bahodirdan faollik kutyapti Kunkabayev. Bahodir jab bilan ishlayapti, yaqinlashishni unchalik xohlamayapti, chunki bo'ydagi ustunlik aynan Jalolov tomonida. Yoniga chorlayapti raqibini Jalolov. Yaxshi kutib oldi, lekin o'zi ham o'tkazib yubordi. Kunkabayev masofani qisqartirdi. Yirik bokschilar harakatlar ham og'ir, zarbalar esa yanada og'ir. O'tib ketdi hozir, yaxshiyamki juda ham keng tashlangan cross. Kunkabayev ijrosida Bahodirning reaksiyasi ish berdi shu yerda. Bahodir Jalolov 23 yoshda. Tajribasi ancha oshdi, yirik turnirlarda qatnashib. Kamshibek Kunkabayev esa 1991-yilda tug'ilgan, 26 yoshda. 26 yoshiga kelib u albatta ko'proq turnirlar ishtirokchisiga aylangan, lekin sovrinlar bo'yicha Bahodir undan qolishmaydi. Baravar zarba berishdi bitta vaziyatda Jalolov hamda Kunkabayev. Bir raund bor hali, ya'ni bir daqiqa bor birinchi raund tugashiga. Kunkabayev hujumda, Jalolov kutib oldi, lekin baravar zarba berishdi. Bu esa Bahodirning hujumi, biroz Kamshibekning joylashuvi Bahodirga noqulaylik tug'diryapti, chunki bo'yi pastroq, buning ustiga chuqur joylashib olgan, oyoqlarini kengroq tashlayapti. Bahodir yuqoridan pastga urishga majbur. Rustam Saidov, Rahmatjon Ro'zoxunov ovozlar boricha
ko'rsatma berishyapti, baravar, yana baravar hujumga kirishyapti Bahodir Jalolov hamda Kamshibek Konkabayev. Har bir zarba juda ham katta ziyon yetkazadi, buni ikkalasi ham tushunib turibdi. Jalolov o'ziga ishonchni namoyish etyapti, bu orqali raqibning ruhiyatiga ta'sir qilishga urinib ko'rdi. O'tir, kelib turasan, senga berishdi o'zi. Ikkinchi raund boshlanadi. Ko'rsatmalarni eshitdik. Hammasini bizning murabbiylar bergan ko'rsatmalarni ham, shuningdek O'zbekistonlik mutaxassislar ham o'zi fikrlarini eshitdik. Ikkala tomon ham hozircha xotirjam. Yana o'ng qo'lida jab. Chapaqay stoykasida turgandan keyin Bahodirga qulayroq o'ng qo'lni birinchi bo'lib oldinga tashlash kerak. Mana bunday chap qo'lni tayyorlash yaxshi zarba bo'ldi hozir. O'tdi. Rostanam og'ir zarbani o'tkaza oldi Bahodir Jalolov. Nuqtasiga yetkazdi, raqibning bosh qismiga to'g'ri keldi. Mana bu yerda esa o'tkazib yubordi Jalolovning o'zi. Baravar kirib borishgan edi, ammo ikkalasi ham nomlanib ketdi. Kutib oladi qozon. Bahodir yaxshi, yaxshi o'tdi menimcha. Himoyadan o'tdi. Nuqtani topa oldi. Oyoqda yengil harakat qilishga urinyapti Jalolov. Bu yaxshi albatta. Joyida turib qolmasligi kerak. Hozirgiga o'xshab, hozir mana jabni o'tkazib yubordi. Chalg'itishga harakat qilyapti, ring chetlariga chaqiryapti Konkabayev. Bitta hujum, yana hujum, bitta zarba, mana shu yerda o'tdi yaxshi. O'ng qo'li ham o'tdi, chap qo'li kuchliroq. O'tkazdi. Muammo emas, chunki Bahodir ortga chekinayotgan edi. Bu esa o'z navbatida zarba kuchini kamayishiga olib keldi. Ringning to'rtta burchagini yordamga chaqirdi hozir Jalolov. Sayr qildi ring bo'ylab. Chaqirdi o'z raqibini ham sayr qilishga. Konkabayev bu taklifni qabul qildi deb aytib bo'lmaydi. Lekin majbur etdi Bahodir. Ixtiyoriy bo'lmasa majburiy chaqirishga erishyapti Bahodir Jalolov. Yaxshigina ochko to'plab qo'ydi bokschimiz mana shu raundda. To'g'ri. Konkabayev ham ikkita zarbasini aniq bera oldi. Himoya, himoya yaxshi. Kanatga iloji bor, iloji boricha taqalmaslik kerak, chunki u yerda darhol zarba berish imkoniyatlari oshadi Konkabayev. Ikkinchi raundni yutding deb qozog'istonlik murabbiy Konkabayevga aytyapti. Bu uning shaxsiy fikri. Birinchi raundda Bahodir ustunlikka erishdi. Ikkinchi raundda juda Konkabayev yutdi demayman, lekin tenglik bo'ldi rostdan. Tenglik bo'ldi. Birinchi raund evaziga hozir umumiy ochkolar bo'yicha Bahodir oldinda bo'lishi kerak.
Har qiluvchi raund do'stlar. Bahodir. Bir tomondan hech narsani o'ylamadigim kelyapti, lekin boshqa tomondan ko'p narsani o'ylash kerak. 3 daqiqa ichida. Ya'ni o'zining faoliyatini jahon chempionatida ekanligini, bitta qadam va medal ekanligini hamma narsani o'ylash kerak. Shu bilan birga bu xayollar chalg'itmasligi kerak. Murakkab vazifa, lekin uddalash mumkin bo'lgan vazifa. Faol kirishib ketishdi 3-chi raundga bokschilar. Konkabayev bosim bilan boshladi. Tegmadi, lekin hozir Konkabayevning zarbasi. Bahodirda biroz charchoq sezilgandek bo'lyapti. Vaqtincha deb umid qilaman. Yaxshi hujum, yaxshi mana. Mana shu 1-2 ni ko'proq ishlatsa o'tyapti. 1-2. Biroz ketdi mana shu yerda. Aniq yo'nalish bo'yicha Bahodirning mushti. Nuqta qo'yish kerak Bahodir. Hech kimda shubha qolmasligi uchun bitta yaxshi ishlab aniq zarbalarni ko'paytirmasa bo'lmaydi. Yaxshi, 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 yaxshi. Bo'yiga oyoq bilan ishlashni yana tiklash kerak, nafasini tiklash zarur. Bir yarim daqiqa deyarli. Klinchlar ko'paydi. Og'ir toifada bu normal holat. Berma, berma, birorta vaziyatni berma Bahodir. Yaxshi. Faollik bo'lsa bo'ldi. O'tkazdi hozir. O'tkazdi, javob qaytardi, bittasiga javob qaytardi, ikkinchisi ikkinchisiga qarz bo'lib qoldi. Qarzni esa uzish kerak, iloji boricha vaqtida. Bir daqiqadan kamroq. Yakun kerak Bahodir, yakunsiz iloji yo'q. Yakun kerak Bahodir. Faqat klinchda emas. Klinchda emas, masofada iloji boricha masofada Bahodir. Biroz mana shu yerda yaqinlashtirib yuboryapti o'ziga Konkabayevni. Kapayam tushib ketdi. Juda bir vaqtida emas shu ishimiz. Bahodir mana shu 17 sekund hammasini hal qildi. 3-chi raundgacha hammasi yaxshi ketdi. 3-chi raundda sal bo'shashdi. 17 sekund bu yetarli vaqt chiroyli taassurot qoldirish uchun. Bahodir. Ketdik. Yaxshi. Yaxshi. O'tib ketdi mana bu zarba. 10 sekund. Yaqin masofa, yaqin masofa bo'ydor bokschiniki emas. Va jang tugayapti. Yaxshi. Endi yaqin jang bo'ldi, natija borasida, ochkolar borasida. Juda yaqin jang. Chuchi, men taxmin bildirishga yaxshi bo'lishiga ishonyapman-u. Buni gapirishga ta'kidlashga shoshmay turing. Hakamlar har xil ko'rishgan bo'lishi mumkin bu jangni. U mana bu yerda yaxshi zarba bergan edi Bahodir Jalolov. Bo'ldi, mana shunday epizodlar bo'ldiki, u o'zining zarbasini o'tkazdi. O'z navbatida qozog'istonlik bokschi ham ba'zida yetib bordi Bahodirning bosh qismiga. Afsus, afsus, afsus. Sal yetmadi, salgina yetmadi Bahodirga.
G'alabaga shu 3-raundda birozgina faollik yetmadi. Afsus, bokschimiz musobaqani tark etishga majbur, chorak finalda Bahodir Jalolov ishtirokini tugatdi. Hasanboy Do'smatov, Iqboljon Xoldorov, Sanjar Tursunov, Jasurbek Latipov, Shahram G'iyosov hamda Bektemir Meliquziyev esa 6-ta bokschimiz yarim finalda jang olib borishadi va kamida bronzani qo'lga kiritishadi. Bizga esa faqat oltin kerak. Bahodir Jalolov esa oxirgacha kurashdi, harakat qildi. Kuchli raqibga imkoniyatni boy berdi va turnirni tark etdi. Butun terma jamoamizga keling, mana shu hayajonli onlar uchun minnatdorchilik bildiraylik. G'alaba qozonganlariga ham, mag'lub bo'lganlariga ham, chunki ular bitta jamoa, bir-biridan ajrata olmaymiz. Shu bitta jamoamizni kuchimiz boricha qo'llab-quvvatlaymiz. Oxirgacha, turnirning oxirgi lahzalarigacha. Mana shu narsani sizga taklif qilaman. UzReport TV telekanali albatta bir kun o'tib yarim finallar va finallarni ham jonli efirda e'tiboringizga havola etadi. Bugungi janglarni butun oqshom davomida siz bilan birga sharhlovchi Davron Fayziyev kuzatib bordi. Translyatsiya pulti oldida Oybek Ortiqov bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xo'sh ko'rdik.